Mirsayit Mirjalolov, 12 yosh, Toshkent shahridan, 96 maktab o'quvchisi. Qo'shiq kuylash, musiqa sozlarida kuylar chalish eng sevimli mashg'ulotlaridan. Oh,
Mana hozir siz yosh bo'lishingizga qaramasdan juda ham chiroyli qilib aytdingiz. Balki bir tabiatdan sizda shunday inom bor ekanda. Mana bizni davomchilarimiz bor deb ayta oladigan shunda bir tayyor bo'lajak hofizlarimizdan ekansiz. Mana javobim ha. Rahmat. Kam bo'lmang. Mingta inson ichidan bittasiga beradi. O'shalarning bittasi mana shu bo'lay ekan. Tan berdim. Haqiqiy bir to'g'risini aytsam, shunaqangi bir ko'nglimdan hissiyot kechdi, yig'lab yubora dedim. O'zim shok holatiga tushib qoldim. Javobim ha. Go'zal ijro uchun sizga katta rahmat. Javobim ha. Sizga muvaffaqiyat tilayman. Yashang, baraka toping. Javobim ha. Rahmat. Alay bo'ldi. Yaxshi bo'ldimi? Ha? Qo'rqmasdan aytdingmi? Ha. Ovozingiz chiqdimi ishqilib? Chiqdi. Yaxshi chiqdimi ovoz? Xo'p. Jurilar, hakamlar hayoti bildirishgan fikrlari esda qoldimi? Kim nima dedi? Qaysi fikr esingizda qoldi? Ko'proq murojaat etishibani fikri. Qaysi aytgan gaplari? Anaqa bu tabiat inomi dedilar. Bu degani demak, keyingi bosqichda mas'uliyat bilan yaxshilab qatnashish. O'zi katta ashulani aytish o'zi oson narsa emas. Klassik ashulani aytishdi, o'zi oson narsa emas. Lekin shunaqangi bir qiyin bo'lgan vazifani yaxshi uddalaganingiz bilan tabriklayman. Omad yor bo'lsin.